turli vaziyatlar sabab Rossiyada qurbon bo'lgan o'zbekistonliklarning jasadlarini vatanga yuborish muhojirlar uchun anchagina qiyinchiliklar tug'dirar edi. Hujjatlarni rasmiylashtirishdan tashqari samolyotda gruz, ya'ni yuk tarzida yuborish uchun 80 ming rubl, taxminan 1200 dollardan ortiqroq mablag' talab qilinardi. Bu mablag'ni yuborish uchun marhumning yaqinlari, qarindoshlari o'rtada pul yig'ishar edi. Rossiyada marhumning hech kimi bo'lmagan taqdirda esa do'stlari, yaqinlari, birga ishlaydigan hamkasblari xayr-ihson tarzida pul yig'ib, mana shu pul mablag'i evaziga O'zbekistonga yukni yuborishar edi. Joriy yilning mart oyidagi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarori bu vaziyatga o'zgartirish kiritdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi matbuot kotibi Samandar Hikmatullayev bilan bog'langanimizda, aprel oyidagi suhbatimizda mazkur qaror yuzasidan munosabatini bildirgan edi. O'zbekiston Respublikasining fuqarolari qaysi davlatda bo'lishlaridan qat'iy nazar, agar favqulodda vaziyatlar qayd etilsa, og'ir ahvolga jabrlangan, jarohatlangan yoki qurbon bo'lgan holatlarda favqulodda vaziyatlar vazirligining rasmiy saytidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilsa, Tashqi ishlar vazirligi hamda Favqulodda vaziyatlar vazirligi birgalikda fuqaroni O'zbekistonga qaytarish uchun bepul ko'mak beradi. Vazirlar Mahkamasining bu qaroridan xabari bor o'zbekistonliklar zarur bo'lganda bu imkoniyatdan foydalanishyapti. Xabari yo'qlar esa qiyin ahvolga tushib qolgan mehnat muhojirlari yoki qurbon bo'lgan mehnat muhojirlari uchun haligacha pul yig'ish, xayriya ishlarini amalga oshirishyapti. Shu o'rinda yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Migratsiya bo'yicha xalqaro tashkilotni ham og'ir ahvolga tushib qolgan mehnat muhojirlarini vatanga qaytarish bo'yicha bir necha dasturlari bor. Buning uchun migratsiya tashkilotiga murojaat qilish, hujjatlarini yuborish yetarli. Ahorita en el momento se me está presentando una situación con los migrantes venezolanos y con los entes territoriales, porque resulta de que yo no sé de dónde han sacado ellos que a los venezolanos no se les puede ayudar. ¿Será que la muerte tiene nacionalidad? Gracias a Dios pudimos enterrarlo dignamente, ya que no teníamos los recursos para poderlo enterrar. ¿Por qué? Porque siento que estoy cumpliendo con una ley divina, que es la de enterrar a los muertos dignamente, como lo manda la ley de Dios.